Vazirlar Mahkamasining 981-chi qaroriga asosan ichimlik suvi qudug'i yoki suv inshooti bor joy albatta muhofaza zonasi bo'lish shart deb aytilgan. Endi bu yerda oldin axlatxona va qarovsiz joy bo'lganligi uchun aynan bu quduq hududining bir devor qo'shnisi o'z yordami bilan beg'araz homiligi asosida muhofaza zonasini qurib beradi. Qonuniy baho beradigan bo'lsak, ichimlik suvi qudug'i joylashgan joy 30 metrgacha aylanasiga muhofaza zonasi bo'lishi shart. 2 dona ichimlik suv qudug'i bo'lib, ushbu 2 dona ichimlik suv qudug'idan shu mahallada yashovchi 200 dan ortiq xonadonlar iste'mol qiladi. Ushbu suvni ichimlik suv hududida oldin bundan temirchilik ustaxonasi muhofaza hududda faoliyat ko'rsatgan bo'lib, o'sha ichimlik suvini muhofaza hududda qat'iyan umuman bino inshootlar bo'lish mumkin emasligi, faoliyat mumkin emasligini hisobga olib murojaat qilingan. Murojaatga asosan viloyat ichimlik suvi boshqa mutasaddi tashkilotlar, tuman hokimligi va boshqa mutasaddi tashkilotlar tomonidan kelishilgan loyiha asosida muhofaza hududi o'ralgan. Muhofaza hududini o'rashdan maqsad shuki, bu aytgan yo'lda bo'yida joylashgan bo'lib, har xil musorlar, kimyoviy zaharli holatlarda tashqari tomondan fuqarolar tashlab ketishi, uni aytgandek yerga singib, suvni zaharlashishi ertaga bu aholi uchun juda xavf tug'dirishi, bu aytgandek mutaxassislar uchun bu aniq oydin holat. Shu maqsadda shuni oldini olish uchun suvdan sof holatda xalqimiz foydalanish uchun muhofaza hudud bilan o'ralgan. Ijtimoiy tarmoqlarda bilmasdan to'g'ri va noto'g'ri maqolalarni yozayotganlar, aynan Farg'ona suv ta'minoti mas'uliyati cheklangan jamiyatini haqorat qilayotganlar. Siz albatta qonunni oldida javob berasiz. 2022 yil 18 avgust kuni hozirgi kunda Uchko'prik tumani Sunnatullo Biloldin fermer xo'jaligi Akram Biloldinning Farg'ona viloyat ichki ishlar boshqarmasiga yolg'on ma'lumot bila turib yolg'on ma'lumot berib, yolg'oniga ishontirganlik to'g'risida o'sha joyda turib, hozir o'sha yerga joyda aniq ma'lumotlarni berib o'tyapmiz. Mana shu uylar arig'idan suv oluvchi shu o'ng va chap tomonga oqqan arig' bo'yicha devor to'sib qolgan deb ular yolg'on ma'lumot bergan. Mana suvda harakatlangani mana guvoh bo'lishi mumkin, suv harakatlanib turibdi. Shu bilan birgalikda Uchko'prik tumani hokimi kotibi Shohijahon Mo'ydinov tomonidan bular Akram Biloldin bular birgalikda hujjatlarni o'sha yerdagi soxtalashtirib, ya'ni ishchi guruhga Shohijahon Mo'ydinov boshchilik qilib hujjatlarni soxtalashtirganlik yuzasidan tuman prokuraturasi tomonidan hozir surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Shu bilan birgalikda shu 12-22 aprel kuni ommaviy tartibsizlikka chiqishiga sabab bo'luvchi, ya'ni jinoiy qilmishlarga sabab bo'luvchi holatlar yuzasidan Akram Biloldinni ishonchli vakili bo'lgan, o'zini go'yoki xalq manfaati uchun fidokor qilib ko'rsatayotgan Yo'lchiboy Ismoilov tomonidan o'z boshimchalik bilan fuqarolarni jinoyatga da'vat qilganlik to'g'risida Uchko'prik tumani prokuraturasi tomonidan surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Biz sizlardan shuni Farg'ona viloyat bosh prokuraturasi, O'zbekiston Respublikasi bosh prokuraturasi, Farg'ona viloyat ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan shuni so'rab qolamizki, ya'ni Uchko'prik tumani hokimi kotibi Shem Mo'ydinov Uchko'prik tumanida joylashgan Sunnatullo Biloldin fermer xo'jaligining rahbari Akram Biloldin va Yo'lchiboy Ismoilovlarni barcha noqonuniy qilmishlari yuzasidan qonuniy jazo tayinlashlarini so'rab qolamiz. Shu bilan birgalikda Akram Biloldinning yolg'on ma'lumotiga asosan 17 avgust kuni kech soat 23:00 hech qanday sug'orish arig'iga daxlsiz bo'lgan ichimlik suvini muhofaza hududi bilan homiy tomonidan qurib bitkazilgan loyiha asosida qurib bitkazilgan qonun devorni o'z boshchilari bilan buzayotganligi, bu juda ham hozirgi kunda qonun ustuvor davlatda yashayotgan paytimizda achinarli ahvol. O'sha jamiki holatlar to'g'risida biz albatta yetarlicha hujjatlarni taqdim qilamiz. Ya'ni o'sha Akram Biloldin, uni ishonchli vakili, fuqaro va tashkilot rahbarlariga to'xmat va haqoratlarni oddiy holat qilib chiqarish, oddiy holatga aylanib qolganga o'xshagan Yo'lchiboy Ismoilov va hujjatlarni soxtalashtirishda, jinoiy qilmishlarga bosh bo'lishda faol harakat qilgan Shohijahon Mo'ydinovlarga nisbatan qonun chora ko'rishlarini so'rab qolamiz.